Sen o'zidan o'zi paydo bo'lib qoladi deysan. Mod bilan o'zida o'zi bo'lmaydi. Mod degani ham kimni qo'shish kerak? Ya shuncha bet o'ynagan qurilgan. Ha? O'zi o'zi paydo bo'lib qolmaydi-ku. Kimga yoz, kimga ko'z, manga. Nimaga mana kema bunaqa bo'lib qoldi? Kela qol. To'xtab tur, sandiqlar borib ketyapti. Endi to'ldirib qo'yasak, bu yerdan narsani olib keta olmaymiz. To'g'rimi? Ha, to'la emas, bittagina sandiq buzdi. Bo'ldi, olma hech qaysi birini. Do'stlar, bizga bunaqa narsa umuman kerak emas. Hali boshqa uydagina bo'shatayman. Hozir bu yerdagina bo'shatib tashlayman. Ha, bu yerda usul ko'pin joy. Shunchalik zo'r narsalar ololmay ketyapman. Ya qaytayotganda olasan. Masalan, senga qilish kerak emas, to'g'rimi? Ha, kemangizni ko'rdim. Bo'ldi. Bulardan tashqari hech bo'lak kerak emas. Yo'q, kechasi sen kelguncha zombilar paydo bo'ladi endi. Ko'tiginangga tiqib qo'yding. Kelaman, kelaman. O, молодец. Day, ketdik. Day, aslahalarni tasvir hammasi kerak emas. Temir Narsalar aslahalar. bering. Ber. Bunga qarshi ko'nglim ayniyapti, yuzimdanchi. Oho. Voy. Narsalar bering. Ketdimi demak, o'maraylik birinchi. Edir barat bering. Yo'q. Day, birinchi tepalik qasrni boshlaymiz. Kema bitlar bemalol ketaveradi. Qo'y o'ldiramiz u. Ya nima zarur? Давай. Let's go. We. Qalqon qil. Bo'ladi. Yo'q, yaxshi zahar. Ammo zahar Boshqa Qara, o'ldirim, men ichkariga kirdim. To'la o'ldim. O'ldim ben, ey. O'zim ham o'laman deb yotibman. 1,5 ta jon, ey. Olt sexlangan olt olma, ye. Yo, bu spandir buzilmaydi. Yodigarlar uring. Yo'q, urma. Nega? Ur-da. O'lmasa, qilichim sinib ketdi. Tushib ketdi. Bo'ldi, ketdik, ketdik bu qasrda. Hamma narsa o'mardi. Ya ket, qochsan. Men yutib olaman. Men yutib olaman. Zaynab bor-ku. Bu yerga qaytib kelish kerak. Chunki men ularni anaqa qilish kerak, qartalashtirib kerak. Qochdingmi? Ha, Ender Dragon, Ender ko'z ostida qochdi. Молодец, men ketyaptim. Sanlarga e'tibor bermagan holda o'zim Va man urib yotibdi aka, zombi bolasi bor yonida. O, O'ldirsam hozir. Qanaysan? Qayerdasan? Hozir o'ldirib tashlayman. Qayerdasan? Qayerdasan? Ko'rsat menga. Dag'dava. Ha, O'tirolmayapman sehrlarga. Qani zombi bolasi? Ana yerda turibdi. Qani? Balaga. U unga borma, menga kel. Ha, uyga ketyaptim bola. Qarasi. Bo'ldi, ketdik, surdik. Baqa kel, oldimga kel. Kel. Ya oldingizdaman. Oldimdan Orqangizdaman. ketdik, ketdik. Давай. Давай. Bo'ldi. Biz bu yerlarni yelkamni Chuqur ko'rsin. Ha, yelkam chuquri ko'rsin. Masalan, yo'q. O'tir. O'tirma. O'tirildimi? Ketdi. Sog'lig'i qaytdi. Voy, menda almazdasi hamon. Bitta. To'la. Bari kichik ketdi. To'g'ridan o'zi. Ha, xo'p. Biza sog' omon qaytib keldik. Sog'indilaringmi villagerlar? Akulalar. Akulalar bular lekin villagerlar sog'riga. Mah, o'sha senga ham kerak bo'ladi. But. Mah. Nima qilishmi? Adushi. Sehrlanganmi? Mana biza o'sha yerga borib, shuncha bo'lib zumrad olishga, qilich olishga eshikka kelyapti. Qara. Sifatli? Hı. Mana o'sha endi temirli qilichi. Mana, mana xohlashang bitta ol, naryoqda bor. Eslatmasa, yetar senga bitta. Voy, do. Shuncha kitobni nima qilasan? Qayerda bilay? Qo'lim kuchli oldim. Masalan, umuman kerak emas bu narsalar, hech qaysi biri kerak emas. Divan kerak. Divan kerak. Uxlagim kelyapti, uxlagilar kelyapti deyapti. Oltin kelmoq. Kelyapti. Житель larga Zumradga oltinta temir beraylik. Nega? Ko'p temir. Вообще, biz savdolashma bo'ldi o'sha. So'rash ham yo'q. Katta odamlar. Siz kimga? Ber menga hamma zumrad rangini. Sizda yo'q. Yo'q. Olsin deding-ku temirga. Ha, boya. Siz yozga ketayotgandi. Ha, qolmadim temirimiz. Yo'q, qani ko'r ikkita. Ikkita bu. Ba'zi yechasini olishdi. Yaxshi. Maketda paluzada uxlayman. Paula. Nima xullas kalomda? Paluba. Paluba, to'ppa to'g'ri. Paluda. Paluba. Paluba. Короче, aniq so'zida kommentariyaga yozib ketasizlar. Nima deyilishini, xo'pmi? Obunachilar. Bularni boshqa qiladigan ish yo'q. O'shada bizlar kanalimiz ko'rib o'tirishadi. Легендарный kanalni. Легендарный kanalni. Yo, biz uxlay olamiz. Nega? Manda bor 26 ta. Biz uxlaymiz. Qanaqa zo'r. Tasavvur qilolmay. Uzr. Uzringga uzr. Chikin, chikin. Biz hozir bayrog'imizni ham yasaymiz keyinroq. O'zimizni Bitta uxlaylik. bayroq. Shuncha mana bu kemada bayroqni olishi kelyapti. Bayroqni olish shuncha Ben uxladim. Yaxshi osib turing. Yaxshi osib turing. Yaxshi tushlar ko'ring aka. Buni o'yinda aytish shart emas ekan. Voy, realistik qilmagin basseynga. Shunchalik zo'r bo'lsa ham. Bularni qayerga qo'ysam bo'ladi ikkitasini? Mana o'tga qo'yaman bittasini, bu yoqqa bittasini. Kimga yoz, kimga kuz, men aylanishga ketyapman. Bittamiz birinchi etajda, bittamiz ikkinchi etajda uxlaymiz. Shunda ko'rib yotamiz nima bo'lishini. Nima ko'rib yotaman? Ya qo'yib bo'lmasak ikkinchi etajga. Bo'pti, hozir orolga boramizmi? Yo'q, nima qilasan? Ozgina o'ynaylik mana bu o'tlarni ham. O'ynaylik mana bu o'tlarni. Men o'sha orolda kel. Voy, nima qilib tashlading мусорка lar, мусорка qilib tashladi. Shuncha taxlaganimmi? Uzr. Hozir borib uzringga 9-level siznikichi? 9mi? Maniki to'g'ri ekan. Ha, endi aytyaptim, level oshirsa ham bo'ladimi deb, oshirib bo'lmaganiga. Bo'ldi. Albazir, albazir. Bo'ldi, ancha hech bola qolmadi bu tillarda ham. Aka, men temir yasab o'zim o'zim yasab olaman. Yasab ol. Temir yasa hali? Almas. Yo'q, sotib olamiz. Ketilgani. Keyingi qismlarda narigi orolga borib, Umarib. o'marib kelamiz. Hozirgi staj. Va bo'ldi, xo'sh, buni bu yerga o'q yoniga turadi. Hozirgi qismda nima qilamiz? Hozirgi qismda bo'ldi, mana shuncha narsalarni taxlab olay, xayrlashamiz. Yetar video. Mana shuni men narigi orolga yetib Qayt orqangga narsalarni ber. Oho. Мусорка? Juda ko'p narsa bor. Tezroq kel, fanat. Bo'ldi. Man bo'ldi, taxlab. Bu yoqqa kel. Videoni tugatish kerak. To'xta, uchib ketaman. Uchib boraman. Kelay uchib. Ketdim mana. Oy, shu yerda ham yana sandiqlarni titari bu. Sandiq emas bular. Va. Birsak bo'ptimi? Biroz emas. 49 ta. Birsak qilmaguncha boribman. Hazillashayapti mana shu biza. Borku, man topshiriqlarni ko'rib turaychi, nimalar bor ekan. Ya, bu yerda emas topshiriqlarni. Ancha muncha narsa. Mana menda bor topshiriqlar. Qarisiz? Xo'sh. Yo'q. A, o'tash? Ya, kela. Sakkizta orol bor ekan. Sakkizta, biz bittasini topdik. Ya, yana yettita orol bor. Yetti burchakda. Xo'sh, 16 ta kill. Nimadir 16 ta kill, nimadir uchta akulani kill qilish kerak, uchta nimadir kill qilish kerak ekan. Keyin sakkizta territoriya chandiq emas, bittasini ochdim. Bittasini ochdim man. Qanaqa omadliyman. Ha, yana Akula yettita. inglizchasiga nima degani? Shark. To'ppa to'g'ri. Yes. Orqangizga qarang. Sizni bilmaydigan. Sendan yaxshiroq bilaman, lekin shuni bilaman. 49 ta almaz bor. Kel buyoqqa, videoni tugatamiz. Sehrli kitoblar ancha ko'p, endi ko'rgan ancha ko'p. Zo'rda. Shogirdlarim kerak ketyapti. Mani o'ldirib yuborishdi. Voy, bunga solma. Bunga ham solma. Nima qilaman, obunachilar, temirim ko'p. Temiring ko'p. Temirimiz ko'p. Mayli. Garchi xarallashush. Hamma kitoblarni anaqaga sol. Nariyoqda orqadagi Ikkita bochkaga. nesirikimiz bor. Ha? Orqadagi burchakga anaqaga sol. Faydo. Bu yerdagi emas, orqadagi anaqaga solgin. Shu yerga solaman, mana shu yerda to'ldiraman. Keyin nariyoqqa Kerak sol. emasliklarni tashlab Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Nariyoqqa sol. Nariyoqda. Kerak emas narsalarni qayerga solasan endi? Qayerdan bilay? Professor. O'sha yerga solaman. Ha. Bu hammaga xayr, sizlar bilan Imperator Bakra bo'ldi. Agar shunaqa video chiqishini olishinglar, iltimos 100 ta layk yig'ib beringlar, hech bo'lmaganda. Men eng maksimum layk yiqqan videom 7 ta. Agar shu video 3-qism bo'ladi. Agar shu 3-qismida 100 ta layk yig'ib bera olmasanglar, bu qismni chiqarishga harakat ham qilmayman. Do'stlar, men sansim juda ham tushib ketyapti. Iltimos, shuning uchun kanalimga obuna bo'lib, videolarimga layk bosib qo'yinglar. Obuna bo'linglar, eng muhimi. Obuna bo'linglar. Sizlar bilan Xayr, obunachilar. Sizlar bilan Imperator Akram bo'ldi. Keyingi qismlarda xayr. Xayr, Let's Samir. go. Samir? Yakunlar. Xayr.